Salom bolalar. O'tgan darsimiz O'zbekiston xalq yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyevning hayoti hamda uning Sariq devni minib asari haqida so'z yuritgan edik. Qani, kim menga buyuk yozuvchining hayoti haqida so'zlab beradi? Xo'sh, Diyora, Xudoyberdi To'xtaboyev 1932-yili 17-dekabrda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida tug'ilgan. Yozuvchi butun ijodiy salohiyatini bolalar, o'smirlar dunyosini sharh etishga, ularning ma'naviy olamini boyitishga xizmat qiladigan asarlar yaratishga baxsh etgan. Xudoyberdi To'xtaboyev bolalar uchun asar yozayotgan paytda albatta o'z o'quvchisini ko'z oldiga keltirib yozgan. Yozuvchining bolalar va o'smirlarga atab yozgan asarlarining qiziqarli, o'qimishli, jozibali bo'lishining asosiy sabablaridan biri ham shu. Shuning uchun ham Xudoyberdi To'xtaboyevning qator qissalari tez orada bolalar hurmatiga sazovor bo'lgan va uni jamoatchilik juda yaxshi kutib olgan. Barakalla. Endi menga aytingchi, nega ko'pincha yozuvchining aynan Sariq devni minib asarini o'qish tavsiya etiladi? Sariq devni minib asari qiziqarli sujet asosiga qurilgan. Asarning hikoyachisi bayonchisi qilib, undagi barcha voqealarning ishtirokchisi, guvohi bo'lmish Hoshimjon qo'yiladi. Tilga olinadigan voqealar uning tilidan hikoya qilinadi. Yozuvchi Hoshimjonning hikoyasi orqali uning hayot yo'li, sarguzashtlari, o'ziga xos xususiyatini atroflicha ochib beradi. Shuningdek, Hoshimjon xarakterida Xo'ja Nasriddinning va xalq ertaklaridagi tegirmonga tushsa butun chiqadigan zukko bolalarning fazilatlari yaqol mujassamlashganligini ko'ramiz. Sariq devni minib asarini nega o'qish kerak? Sariq devni minib asarida o'qish, ilm cho'qqilarini zabt etish va insonning o'z orzusi, ezgu niyatiga erishish uchun barcha imkoniyatlarni yaratib bergan zamonimizda yashashiga qaramay, dangasalik, yalqovlik qilgan, hayotda yengil-yelpi yo'l axtargan va adashgan bolalar, Hoshimjonlar kulgu ostida qoladi. Hoshimjon dehqon oilasidan chiqqan, sho'xligi olamni buzadigan bir boladir. U hayotdagi ko'p narsaga mehnatsiz, qiyinchiliklarsiz oson yo'l bilan erishishni istaydi. Mehnatsiz va ilmsiz ham kishi istagan narsaga erisha olishi, katta obro' orttirishi mumkin deb o'ylaydi. O'z fikrida qat'iy turgan Hoshimjon muddaosini amalga oshirish uchun buvisi aytib bergan ertakdagi sehrli qalpoqchani izlashga tushadi. Uzoq izlanishlardan keyin istagan ishini hech qanday mashaqqatsiz va qiyinchiliklarsiz bajarishga yordam beradigan sehrli qalpoqchani tashlandiq molxonadan topib oladi. Endi u o'zini orzulari ro'yobga chiqadiganday his etadi. Ortiqcha fanlarni dars jadvaldan chiqarishni rad etgan direktor har xil vazifalarni berib, miyasini qotiradigan o'qituvchilarga o'qimasdan ham qanday kasb egasi, mashhur odam bo'la olish, ko'krak to'la ordenlar bilan shon-shuhratlar, katta obro'ga ega bo'lish mumkinligini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ladi va shu maqsadda sehrli qalpoqcha bilan safarga otlanadi. Shu tariqa uning sarguzashtlari boshlanadi. Ming afsuski, sehrli qalpoqcha bu borada Hoshimjonga yordam bera olmaydi. Sehrli qalpoqcha muhayyo etgan imkoniyatlar har safar kutilmagan ko'ngilsiz oqibatlarga olib kelaveradi. Hoshimjonning baxti endi qulay deb turganda ishi orqaga ketib qolaveradi. U davlat xo'jaligida agronom bo'lib ham, shoirlik qilib ham, qurilishda muhandis qilib ham, qo'g'irchoq teatrida artistlik qilib ham ko'radi. Mashhur sayohatchi sifatida butun dunyoni kezmoqchi ham bo'ladi. Lekin hamma yerda ilmining, tajribasining yo'qligi pand beraveradi. Hoshimjon qayerga bormasin, qanday ish qilmasin, sharmandayu sharmisor bo'ladi. Uning agronomik va muhandislik faoliyati jinoyatga olib keladi. Qamalishiga oz qoladi. Shoir bo'laman deb rasvo bo'ladi. Ulug' artist teatridan quvuladi. Qissada Hoshimjon o'z sayohati davomida qanchadan qancha ajoyib voqealarning guvohi bo'lib, qiziq, kulgili sarguzashtlarni boshdan kechiradi. U o'qimay, harakat va mehnat qilmay, o'z ustida ishlamay juda ko'p narsalarga erishmoqchi bo'ladi, lekin hech narsaga erisha olmaydi, chunki unga ilmsizligi pand beradi. Yozuvchi
Hoshimjon obrazini butun qirralari bilan ochib berishga uringan. Bolalarga xos o'yinqaroqlik ham, soddalik u beg'uborlik ham, g'ururlik, to'g'ri so'zlik, shumlik, biroz maqtanchoqlik, hatto o'rnida yolg'onni ham do'ndirib yuboradigan, o'zini boshqalardan ajratib ko'rsatishga intilish odatlari. Bolalarga taqlidchilik, dovyurak, epchillik, xafachilik va ruhiy tushkunlikdan yiroqlik Hoshimjon xulq-atvoriga xos xususiyatlardir. Romanda yaxshilik, ezgulik ramzi sifatida militsiya polkovnigi Salimjon, uning madadkori Hoshimjon, yomonlik, eskilik ramzi tarzida odil bo'ladi. Ular o'rtasida tinimsiz, shiddatli kurash ketadi. Odil nihoyatda makkor. U Salimjonning boshiga juda ko'p og'ir savdolar solgan. Asarda butun umri xalqqa, yaxshi odamlarga zarar yetkazish bilan shug'ullangan Odil, battol va uning hamtovoqlari qonuniy mag'lubiyatga uchraydi. Haqiqat, adolat, ezgulik g'olib chiqadi. Xudoyberdi To'xtaboyev o'z romanida qalloblarga qarshi kurashda butun xalq bir kishiday bo'lib birlashsa, bu ishni butunlay o'z qo'liga olsa, odilday insonlardan nom-nishon ham qolmaydi degan fikrni o'rtaga tashlaydi. Sariq devni minib qissasi, Sariq devning o'limi romanining eng yaxshi fazilatlaridan biri, tilining shiridorligi va o'ynoqligidadir. Muallif bosh qahramon Hoshimjonning tilini alohida e'tibor bilan ishlagan. Bu til nozik qochirimlarga boyligi va jonliligi, shu bilan birga bolalar tiliga mos holda soddaligi bilan ajralib turadi. Qahramonning xarakteri uning so'zlaridan shundoqqina bilinib turadi. Fantastik sarguzasht janri bolalar adabiyotining eng qiziqarli janrlaridan biridir. Bunday asarlar bolalarning ongi va psixologiyasiga kuchli ta'sir ko'rsatadi. Ularni o'qishga, o'rganishga, izlanishga, oq va qorani ajratishga o'rgatadi. Jamiyatimizning faol yoshlarini tarbiyalashga yordam beradi.